Bolalikda nimalar bo'lgan? Onasi! Adam ichganlar! Nega xursand bo'lish kerak? Chunki ichganidan keyin adalar. Ola qizim, meni olgandan keyin ol bo'ladi. Oyoq qo'ymasa pulni ham ishlatarding, kamiga shishalarni sotib soqqa qilsa ham bo'lardi. Ko'chada eng tannos qizni koptogi bo'lardi. Qo'ldan qon chiqquncha o'ynardik, esingizdami? O'ynaysizmi? Men yosh bola emasman, men Tetris o'ynayman. Uyda nima ovqat bo'lsa ko'chaga olib chiqib o'rtoqlarimiz bilan yerdik. Garbuska qoldirmabsizlar. Qo'shni qizlar yuringlar. Zebo, svet yondi. Agar multfilm vaqtiga svet yonib qolsa, ko'chada itam qolmasdi. 60 kishi sanayman, tez bekininglar. 1 2 2 bilan 3ni o'rtasiga 2.5 qo'shgan insofli bolalar biz edik. Yoshlikda shiribomdan chiqqan tatuirovkalarimiz ham bor edi. Hammaning uyida shunaqa televizor bo'lardi. To'g'ri, 3ta dona kanal ko'rsatardi, lekin baxt uchun shuni o'ziga yetarli edi. Yalla yashaylar. Batareykalarni tishlardik. Yangi diski dishida shunaqa yoqardi. O'zimga va'da bergan edim. Katta bo'lsam cho'ko krem, sugushonka, kolbasalarni nonsiz yeyman. Piyalani shakarga to'ldirib shakar choy ichaman deb. Va'damni haliyam bajarmadim. Sizlarchi, bajardinglarmi?